Alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar tanizallar sog'mi? Xayrli kech, yine kech programming. Xudo xolasa Shavatda ishlarimizni unatdik. Sanjar Shavat nerada ber adresini aytib bering. Bunyodkor mahallasini Xudo xolasa 5 eshigimizni o'rnatdik. Hozir batafsil tanishtirib o'tamiz. Ko'rib baho berib, like bosib, podpiska bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Inasa Xudo xolasa eshiklarimiz 18lik oq laminat oldu. Laminat variantdan börtme variantda ishlandi. Zamoqlari Crown bo'ldi. Crown. Zamoqlari Craft, Crown deb uzr kechirasizlar. Craft bo'ldi. 5 yillik original zamok bo'ldi. Mana ishlanishlarini ko'rib baho bering, achilishlari, ochib ketlanishlari. Buni ahamiyat bersangizlar, bu shtobi girib chiqamiz deb turibdi, shuning uchun buni vach qo'ymang. Mana qo'yib berdik. Ishlanishlari sip-sirligini ko'rib baho beraverasizlar. Rezinkalar ham ko'k bo'lgan, qalin rezinkada. Bellar ham yelm qo'yib ishlangan. Korobkalar ham pog'lar yetib, akkuratni ishlangan. Ko'rishlaringiz mumkin. Oy. Endi kamis-kumisi bo'lsa alashtirmaysizlar, ma'zur tutasizlar. 3,5 eshigimiz oynali variantda bo'ldi. Börtma qarshi. Bular ham Craft original. 5 yillik. Ko'rishlaringiz mumkin. O'zlaringiz baho berib, like, podpiska tashlab, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Tamam. Tam bu tarafı. Şimdi. Üç yarma. 1 2 3 yarma.